Aytaymi, hammadan ham mana shu bolalar mazza qilyapti. Tugadi bular. Mana bu ichidagi olovga bormanda. Shu olov yonganda issiq uryapti, taxta uryapti mana shu darajada. Vau. Lekin bolalarga kerak ekan, qaranglar. Kutib turibdi mana shu yerda suv tushishini. Mazza. Odamni qaranglar. Kelib ko'rib ketinglar bitta mazza qilib. Erinmasdan, ha?